Yangi Gentra'larimiz kirib keldi avtosalonimizga. 22 avtomat, barcha наворот lari qilingan avtomashinamiz, краска si top toza, narxi 13 300 qilib beramiz. Captiva'miz 18-yil, пробег i bir круг, краска si toza, narxini keling 17 000 AQSh dollariga qilib beramiz. Navbatdagi Cobalt'chamiz ham 20, 7000 halol пробег, benzinda avtomashinamiz, narxi 11 200. Cobalt'chamiz 40 000 пробег, mexanika, hamma ishlar qilingan, rul ballargacha даже bor, краска si top toza, mexanika, antikvarni Cobalt'chamiz, narxi 11 000 AQSh dollar qilib beramiz. Sparkchamiz 22 avtomat, metan gazi ham даже bor, hamma ishlar qilingan, краска si toza, narxi 9400 qilib beramiz. Cobalt Midline пачка 13 400 qilib beramiz, пробег 0. 24 Cobaltimiz 9000 пробег, kelinglar 11 500 olib ketiringlar, mexanika. Midline Cobaltimiz 2500 dollardan pasport egasiga xarid qilib kelsangiz bo'ladi, пробег i 0, пачка. Gentramiz ham 22 avtomat, barcha ishlar qilingan, краска si top toza, kelinglar narxini 13 100 dollarga olib ketiringlar. Xo'sh, navbatdagi 16-yil yevro variant Gentramiz ham metan gazdan mejgar, hamma ishlar qilingan, мягкий balon, kelinglar 7400 AQSh dollarga olib ketiringlar, aksiya 7400. Raonchamiz 60 000 пробег, 18 mexanika, hamma ishlar qilingan, краска si top toza, narxini kelinglar 7400 olib ketiringlar. Sparkimiz 22 avtomat, xo'sh, мягкий balon, Malibu rul desam, Malibu bar, hamma ishlar qilingan, краска si top toza, narxini kelinglar 9000 AQSh dollar olib ketiringlar. 20 avtomat Sparkimiz, hamma ishlar qilingan avtomashinamizni kelinglar 8700 olib ketiringlar. Damasimiz mana 25, hamma ishlari qilingan, даже metan gazlargacha bor, narxini 7200 AQSh dollar olib ketiringlar. Xo'sh, navbatdagisi ham mana 22, 22 ming, hamma ishlar qilingan, kelinglar 6100 AQSh dollar olib ketiringlar. Navbatdagi Damasimiz ham пачка 24, kelinglar 7200 olib ketiringlar. Nexiamiz mana Sonus Ramblyor, yili 2006, motor ходовой zo'r, kelinglar 2400 olib ketiringlar. Labochamiz mana 16-yil, kelinglar 4800 AQSh dollar olib ketinglar. Manzilimiz o'sha Qorako'ldan kelaverishda mana shunaqa karmashkadan o'tsam o'ng qo'lda joylashgan. Buxoro shahar tomondan kelishda aka uka restorandan shunday o'tsam ham chap qo'lda joylashgan. Barchangizni kutib qolamiz. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.